Tavsiya ham to'g'irlolmaydi. Buni faqat operatsiya, ну, operatsiya kim qiladi endi? Sanpida yoki travmatologiyada qilishadi. A hozir bu состояния sida kelinglar, qatnanglar, 4-5 kurs massaj olinglar, yaxshi bo'ladi deb nima qilaman man aldab sizlarni? Ko'ryapsizmi, nima o'zgarish bo'ldi? 20 kun massaj olibsiz, nima o'zgarish bo'ldi? Hech narsa o'zgarish bo'lmadi. Internetda ko'rganmiz. Tushunib, qarang, oyisi, internetda mani ko'rganingiz bilan har xil diagnozlar borda, tushunyapsizmi? Yuragi слабый mi? Nega operatsiyaga olishmayapti? Bu tug'ilganda yuragi порок edi, bosh. Ha, sabab shu. У ребенка порок тоже есть, поэтому. Oyijonisi, ming bor uzr so'rayman, man garantiya bermayman. Eng zo'r massajistka mga qo'ysam ham, buni to'g'irlab berolmaymiz. To'xtat. Хорошо, хорошо. Ты пишешь? Молодец.